Bilaman, sen ham hayotda o'zingni sotgandek his qilgandursan. Turmushga chiqqaningda ota-onangni eringni ota-onasiga almashtirding. Jigarlaringdan eringni jigarlarini ustun qo'yding. O'zingni orzularingni, rejalaringni, umidlaringni eringning xohishlariga almashtirding. O'zingni unutding. Har safar "Men sotqin emasman, oilam uchun borimni berdim xolos" deysan. Lekin iltimos, ichingdagi kichkina menni unutma. U hali ham yashab turibdi. U orzu qiladi. U ishonadi. Bugun o'sha men uchun bir narsa qil.